Yaşaşni bilmaydi hiç kim birgina pul bilan ko'ngil to'ymaydi avval o'zi orzulardan kechgan menga ham orzu qilishga qo'ymaydi o'z yo'lida topolmasdan yechim. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana men Ma'murjon, sizlarni yangi navbatdagi videomda ko'rib turganimdan xursandman. Samolyot ovozi kelyapti. Hayli orqada. Ko'ryapsizmi? Xullas, bugun men sizlarga bir kunlik ishim bilan bo'lishmoqchiman-da. Voltda ishim, ko'rib turganingizdek, Volt Delivery, ya'ni ovqat tashish, ovqat yetkazib berish xizmatlari restorandan uylarga. Bugun bir kunda qancha pul topaman, har bitta zakazga nech puldan pul beradi, o'shalarni sizga ko'rsatib bormoqchiman bugun. Ko'rishamiz. Video davomida hammasini ko'rib bilib olishingiz mumkin. Ish Serbiyada, Belgrad shahrida. Mana zakaz tushdi. Tortilla kassa degan joydan 280 so'm. Buni olamiz. Mana shu joyga ketish kerak. Mana shu joyda deyapti. Bu yerda xaritani bosamiz. Mana shuni qilib ko'rsatyapti. Mana shu joyda. Meni yo'limda topaman deb o'ylaydi o'zlari qanotlaridan kechib nega menga ham uchishga qo'ymaydi yeah menga yana kimdir yashashni tushuntiradi shu payt orzularim burchakda jim turadi nega kattalar mensiz kelajakim ko'radi men o'zim nimani xohlashimni kim so'radi ha buni hammasi menga shahardan bir 10 km tashqariga zakaz olib keldik. Yoqmaydi da uzoq zakazlar. Vaqti ketadi odamni. 1 soatda bitta zakaz, zo'rg'a 2 zakaz. Uzoq zakazlar bo'lmaydi. Yaxshiroq bo'lsin deb men uchun hal qilasiz hammasini har doim. Lekin bir marta siz so'radingizmi o'zimdan? Balki orzularimda bordir borar joyim. Nega meni texnikaga qiziqishim yomon? Axir men har doim ko'rsam o'ynab o'tirganingizni. Nega menga kitob o'qi deysiz lekin hamon? Shu kungacha bir bor ko'rmadim-ku o'qiganingizni. Qanday yashashni bilmaydi hech kim. Birgina pul bilan ko'ngil. Zakaz tushmayapti, zakaz. Вообще kamayib ketyapti. Bizi ertalabdan abedgacha zakaz kam tushadi, keyin ko'payadi. To'ymaydi, avval o'zi orzulardan kechgan, menga ham orzu qilishga qo'ymaydi, o'z yo'lida topolmasdan yechim, meni yo'limda topaman deb o'ylaydi, o'zlari qanotlaridan kechib, nega menga ham uchishga qo'ymaydi? Sho'r peshonam yaltiraydi quyoshda kim ham o'zini topdi ekan 16 yoshda men ham nimadir topdim vaqtimni yo'qotganimda bugun zakaz vobshe kam do'stlar endi bor yo'g'i 1.5 ming 2 ming qildim 15-20 dollar atrofida qildim da endi hammani ketmoli uchsa-yu meniki uchmasa mustaqil cho'ponniki ham nor qo'zi tajayniki ham faqat meniki uchmasa 2 soat 3 soatdan beri ishlab zakaz asosan aytganimdek kechqurun yaxshi bo'ladi-da. Ko'ramiz endi kechqurun bo'lsin. Xo'sh do'stlar, mana bu yerda remont qilishni boshlabdi. Yo'l toza dabdala edi. O'sha men gapiraverganimdan keyin, mana yo'llarni remont qilishni boshladi. Mana shu yerda. Masikilda ham qiynalib ketardi-da odam. Xo'sh, bittasi maydam yo'q deb asab buzdi-da bugun bori. Shunaqa ba'zi asab buzilib turadi. Asab buzar ishda bu. 400 so'm pulga tarashib o'tiribdi. Sovg'a qilib yubordim 400 so'm pulda. O'zing bilasan mayli deb bitta qizga. Yotimni mazmuni o'sha topganimda kasb va hunar shuncha yo'l va ular bir-biridan farq qilar. Nega ular xalqlar so'ramay nima yoqar senga? Borib kelsang bo'ldi darsinga. Ketadi singib shunday nechta umidlar singa.
nega hamma narsada maqsadlarimiz borib yana taqqalar pulga tayinli pensiyaga a ungacha yoqmagan ishda hech kimni yoqtirmasdan kun kechir ha. Xo'sh do'stlar, mana kech bo'ldi, soat 9 bo'ldi. İşte ham tugatdik. Bugun 11 soatlar ishladimda. 10 dan 9 gacha ishladim. Xo'sh do'stlar, mana sizga bu yerda ham ko'rsatishim mumkin. Obshiy hisobda 134 km yurganman mana bu yerda. 25 ta zakaz olib borganman. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Va puli 8000 bo'lgan. Bu 8900 bu bonus ham bor-da 2000. Shuning uchun bonus deb hisoblamayapman. O'zimda ishlaganim 6900 deyishingiz mumkin-da. Bu 8900 bu bonuslar bilan hisoblanganda shunday bo'lgan. O'sha uchun umumiy hisobda 6900, ya'ni $60 atrofida desak bo'ladi-da. 25 ta zakaz qildim-da. Endi o'sha kuni bilan uzoq qisqa o'shanaqa zakazlar bo'ldi. Bugun mana hozir oxirgi zakazimni tashlab endi uyga qaytmoqchiman. Pulga keladigan bo'lsak, qancha ishladim bugun bir kunda? Siz bilan 11 soatda 6000 dan ortiqroq tiplar bilan 6.5-7000 ga yaqin bo'ldi. Bu degani bir $60 deganida. $60 bo'ldi. Lekin har kuni bunday ishlamayman. Masalan, o'rtacha 10 soat ishlayman. Bugun 11 soatlar ishladimda. Shunaqa bo'ldi. Voltdagi shunaqa. Qaysidir kun yaxshi, qaysidir kun yomon. Yomg'ir bo'lmasa, hech narsa bo'lmasa, quyoshli bo'lsa, kun yaxshi bo'lsa, ish zo'r bo'ladi. Yaxshilasangiz bo'ladi. Bugun o'sha shu $60 atrofida bo'ldi. Men bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling. Keyingi videolarda nasib qilsa ko'rishguncha salomat bo'ling. Ketinglar. Tarqalinglar. Meeting tamam bo'ldi. Davay, davay. Tushunaman. Men uchun xavotirdasiz. To'g'ri har nimani xohlaveradi bizda qalb. Unutmang, ustoz zordinda hayotimdasiz. Nari borsa biz ham bo'lamizda sizdaqa. Qanday yashashni bilmaydi hech kim. Birgina pul bilan ko'ngil to'ymaydi. Avval o'zi orzulardan kechgan, menga ham orzu qilishga qo'ymaydi. O'z yo'lida topolmasdan yechim, meni yo'limda topaman deb o'ylaydi. O'zlari qanotlaridan kechib, nega menga ham uchishga qo'ymaydi?